Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, bizni kuzatib borayotganlar. Bugungi obzorimiz Yakkasaroy tumani Glinkada joylashgan 5 sotuv yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy. Binoning umumiy kvadraturasi 600 kvadrat metr maydon tashkil qiladi. 6 ta xonadan iborat 3 ta uriminli bino qurilgan podvol, 1-chi va 2-chi qavat. Bu joyda ko'rib turgan joylarda avtomat darvoza o'rnatilgan, 2 ta katta mashina sig'adiganli joyi bor va hovliga kirganda o'ng tarafda Zelenli zona uchun ajratilgan joy. Hovlining etagida bir qavatli imorat qurilgan, bir qavatli imoratning ichida sauna bilan basen joylashtirilgan. Navest tagida yozgi kuxna. Avtorski dizaynerski proyektlari qurilgan va sifatli mebel va texnikalar bilan jihozlangan uy shu holatda sotiladi. Yozgi kuxnani ko'rinishini ko'rdinglar, navest tagida joylashgan. Va imoratni ko'rinishi. Hozir qorong'i bo'lgan sababli ko'cha tarafdan fasadni ko'rsatmadik, hovlidan video obzorni boshladik. Yaxshi mahallada joylashgan, lokatsiyasi juda ham a'lo darajada. Hovlining etagida joylashgan bir qavatli imoratdan boshlaymiz. Bu joyda imoratda podvol qismiga tushsa bo'ladi va hovli qismi uchun bitta hojatxona. Hovlining etagidagi bir qavatli imoratning ichiga kirdik. Bu joyda basen joylashgan. Basenning razmeri uzunasiga 6 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Chuqurligi 1 metr 65 santimetr. Bu joyda alohida bitta dush va oldida sauna joylashgan. Bu imoratga kirganimizda mana stol o'rnatilgan joydan o'tamiz va bir burchagida hojatxona alohida joylashtirilgan. Demak, bir qavatli imoratning ichida dush, sauna, basen va hojatxona. Bu joyda hovli qismi uchun hojatxona, podvolga tushib bo'ladigan joyi. Hol tarafdan imoratning ko'rinishi. Endi imoratning ichiga kiramiz, remontlari bilan tanishtirib chiqaman, planirovkasi bilan. Birinchi qavatda xol, oshxona, zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va sanuzel joylashgan. Prixoshkadan kirib kelamiz. O'ng tarafda zal. To'g'rida mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Chap tarafda hol, holning ko'rinishi. Va bu joydan oshxonaga o'tiladi. Oshxona bilan hol studiyaviy variant qilingan. Va bundan tashqari alohida yana katta zal bor. Sifatli texnikalar bilan jihozlangan oshxona. Bu joyda eshik qoldirilgan. Ochib qo'ysa bo'ladi va ovqat qilayotgan paytda holga hid chiqmasligi uchun mana shunaqa yig'iladiganlik eshigi bor. Demak, prixoshkadan kirib chap tarafda holni ko'rsatdik. Prixoshkadan kirganimizda o'ng tarafda zal joylashgan. Zalning razmeri uzunasiga 8 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Inverter konditsionerlar o'rnatilgan, Media firmasiga tegishli, mana shunaqa katta Sony firmasiga tegishli bo'lgan televizor. Bularni nimaga sanab birma-bir aytib o'tayapman? Sababi mebel va texnikalar bilan jihozlangan sifatli mebel va texnikalar bilan jihozlangan uy shu holatda sotiladi. Ko'rsatilgan narxi ichida mebel va texnikalar kiritilgan. Birinchi qavatda joylashgan umumiy yuvinish xonasini ko'rinishi.
bu joyda mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Bu xonaning razmeri uzunligi 5 metr, eniga 4 metrni tashkil qiladi. Demak, birinchi qavatda xol, oshxona, zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va sanuzel bo'ldi. Endi imoratda ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. İmoratda ikkinchi qavatida 4 ta xona joylashtirilgan, shundan bittasi kabinet va 3 tasi yotoqxona uchun mo'ljallangan. İkinci qavatga ko'tarilganda o'ng tarafdagi xonaga kiramiz. Bu yotoqxonaning razmeri 5 ga 4, 20 kvadratli yotoqxona. Bu xonaning ichida garderob uchun ajratilgan xonasi bor. Garderob uchun mo'ljallangan xonaning razmeri 3 ga 2. İkinci qavat uchun umumiy yuvish xonasini ko'rmiş. Ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonaga kirib kelamiz. Bu xonaning razmeri 6 ga 5 bo'lib tushgan, 30 kvadratli yotoqxona. Va bundan tashqari garderob uchun ajratilgan joyi va bu xonaga tegishli bo'lgan yuvinish xonasi bor. Garderob uchun tegishli bo'lgan joy, bu joydan yuvinish xonasiga o'tiladi. Juda ham yuqori sifatda ta'mirlangan ve qurilgan uy. Juda ham sifatli santexnikalar o'rnatilgan, mebel ve texnikalar ham sifati juda ham a'lo darajada. Demak, ikkinchi qavatda joylashgan 3-chi yotoqxonaga kiramiz. Bu xonaning razmeri ham 5 ga 4. Demak, 2 ta xona bolalar uchun ajratilgan yotoqxona bo'ldi va bittasi ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonani hozirgina ko'rsatdik. Farzandlardan ikkita bo'linadigan bo'lsa, bittasi o'g'il, bittasi qizlar uchun ajratilgan yotoqxona. Ikkinchi qavatdagi 4-chi xonaga kirib kelamiz. Uy egalari proyekt bo'yicha bu xonani kabinet uchun mo'ljallashgan. Shunaqa sifatli mebellar bilan jihozlangan kabinet. Demak, ikkinchi qavatda 4 ta xona bo'ldi. Shundan bittasi kabinet uchun mo'ljallangan va 3 tasi yotoqxona uchun mo'ljallangan xonalarni ko'rdingiz. Endi imoratni podvol qismiga tushamiz. İmoratda tegi butunlay podvol qilingan, katta podvol. Bitta xonasi davachning 2 nafar uchun mo'ljallangan va bittasi katebning uchun ajratilgan xona. Spalningdan tashqari hamma joyga to'plik pol tashalgan. Xona uy podvol qismiga tushib keldik. Bitta yaxlib xona. Bir burchagini trenajyorni qilib foydalansa bo'ladi va bu xonada damashnik kinoteatr uchun mo'ljallab qo'yishgan.
ko'p funksiyaga ega bo'lgan kreslolar o'rnatilgan bu yerda. Zvuk poglashayishi qilib, davlatli kinoteatr uchun mo'ljallangan va jihozlangan xona. Bitta xona xalotnoy komnata, shu eshikning orqasida. Bu joyda praktika uchun mo'ljallangan xona. Kirish moslamalarini qo'yib, kir yuviladi. Va bu joyda mana massajni stol. Bu joyda katelniga kirmoqmiz. Ikkita katel o'rnatilgan. Suv uchun bo'lib va bu joyda pajarni vyxod hovli uchun eshik qoldirilgan. Shu eshik orqali chiqamiz. Demak, ko'rsatgan joyimiz Yakkasaroy tumanida joylashgan Orientir Grinke 500 yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Imoratning umumiy kvadraturasi 600 kvadrat metr maydonni egalligida 6 ta xona va undan tashqari 1 ta katta xol. Bu uyga qiziqadiganlar 99856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Narxini opisaniga yozib qo'yamiz.